Demak, suhbatdoshimiz O'zbekistonlik sobiq diplomat, AQSh yashovchi Toshpo'lat Yo'ldoshev. Toshpo'lat aka, mana O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston harbiylarini bayramlari bilan tabriklarkan, O'zbekiston o'zini o'z harbiy sanoat majmuasini barpo etishi, bundan tashqari O'zbekistonda harbiy bilim yurtlar sonini ko'paytirish zarurligini ta'kidladi. Shuningdek, O'zbekiston prezidenti Mirziyoyev O'zbekiston hech qanaqa harbiy bloklarga qo'shilmasligi va xorijiy davlat harbiy bazalarini mamlakatga joylashtirmasligi haqida yana bir bor ta'kidladi. Bundan avval O'zbekiston avvalgi prezidenti ham bu haqda ko'p bora gapirgan. Mana shu Mirziyoyev mana shu haqdagi aytganlarga nima deya olasiz? Qanaqa fikr bildira olasiz? Menimcha, agar bloklarga qo'shilmasdan o'zini bir haligi nima deydi, bir neytralroq siyosatni olib boradigan bo'lsa, albatta bu O'zbekistonning manfaatiga to'g'ri keladi. Keyin boshqa mamlakatlarni kerak bo'lgan paytda, ya'ni hojat tug'ilgan paytda aloqalarini shu hattoki shu harbiy sohasida ham aloqalarni kengaytirishi mumkin. Endi deganimki, masalan, Rossiyadan biror narsa olishi mumkin, texnika olishi mumkin. Endi shu muvozanatni saqlab qolish uchun bu aytayotgan gaplarda manimcha endi umuman O'zbekiston manfaati uchun gapirgan gaplar. Endi biz Rossiyaga qo'shilamiz yo bo'lmasam masalan qaysidir tashkilotlar ular qurgan tashkilotga qo'shilamiz demagani yaxshi bo'libdi. Endi ayni vaqtda mana Mirziyoyev aytyaptiki, O'zbekiston o'z mamlakat qo'shinlarini zamonaviy qurol yarog' harbiy texnika bilan ta'minlash uchun o'z harbiy sanoat majmuasini barpo etishi kerak degan gaplarni aytyapti. Bundan tashqari harbiy akademiyalar sonini ko'paytirish, har bir viloyatda 2-3 harbiy bilim yurtini tashkil etish kerak degan gaplarni aytyaptida. Bunga zarurat nima deb o'ylaysiz mamlakatda? Bunday harbiy muassasalarni ko'paytirishga zarurat nimada deb o'ylaysiz? Yo, menimcha bu shunchaki gap shubaygacha bu nima harbiy sanoat rivojlangan emas edi. O'shanga hattoki asos o'zi yo'q. Zavod fabrikalarimiz qurilmagan, O'zbekistonga keragi ham yo'q, chunki zavod qurgan bilan O'zbekistonni unga shu qurol aslahaga hojat qancha bo'ladi? O'zida ishlab chiqargandan ko'ra sotib olgan ma'qulroq, chunki chet eliga dunyo bozorida qurol aslaha nisbatan bozor nisbatan arzon. Menimcha, yo, bu gaplar endi faqatgina quloqqa yoqsin uchun, harbiylarga yoqsin uchun degan. Endi akademiya o'zi bor, endi balkim uni sal mustahkamlar, kadrlar tayyorlashni yaxshilashi mumkin. Sanoatini, harbiy sanoatni rivojlantirishga mani ko'zim yetmaydi. Bu shunchaki bir aytilgan gaplar bo'lsa kerak, amalga oshirish juda ham qiyin. Endi Toshpo'lat aka, mana O'zbekiston hech qanaqa bloklarga qo'shilmaymiz deyar ekan, ayni vaqtda boshqa davlat harbiy bazalarini ham endi mamlakatga joylashtirmaymiz degan gapni aytyapti. Umuman xorijiy davlatlarni hozir O'zbekistonga bir baza joylashtirish qiziqishi bor deb o'ylaysizmi? Amerika yoda Germaniya yoda Rossiya bo'ladimi? Yo'q, endi menimcha bunaqa hozircha imkoniyat o'zi ham yo'q. Shunaqa o'shanga talab ham bo'lmasa kerak. Keyin O'zbekistonga chet el bazalari kerak ham yo'q. Bir Rossiyaniki bo'ladimi yoki NATOga qarashli bo'ladimi, bular ham kerak emas. Agar mana hozir Amerikada yangi ma'muriyat, Donald Tramp ma'muriyati mana endi yaqinda ish boshladi. Bularga agar e'tibor beradigan bo'lsak, biz faqat ko'proq o'zimizni ichki ishlarimiz bilan shug'ullanamiz. Haligi chet elga oid bo'lgan masalalarni o'sha o'zimizga munosib darajada ko'rib chiqamiz degan gaplar aytilyapti. Bu jihatdan aytilishicha, endi Amerikani Afg'onistondagi haligi endi qurolli kuchlari ham keyinchalik kamayishi ham mumkin, aloqalari ham nisbatan qisqarishi mumkin. Bu jihatdan O'zbekiston uchun masalan Amerika yo bo'lmasam Rossiya boshqalari harbiy baza qurarkan, shunga hojat bor ekan deb o'ylamayman man. Bunaqa yo'q. Yo'q, O'zbekiston oldin Rossiyaga nisbatan Karimovlarda qanaqa siyosat olib borgan bo'lsa, menimcha o'sha doirada qoladi, undan
kundan uzoqqa o'tmaydi. Toshpo'lat aka, rahmat suhbat uchun.